Yaxshi qo'shig'imiz akamiz So'ronjonni hurmatiga, So'ron akamiz hurmatiga. Kelin bilan kuyovimiz uchun. Hovlimizda ushbu kun bazmi Jamshid otamiz, yaxshilarning o'g'liga qaynota bo'lgan otamiz. Hovlimizda ushbu kun bazmi Jamshid otamiz, yaxshilarning o'g'liga qaynota bo'lgan otamiz. Otadan o'g'il qolardi, qizlarini ranjitib, qiz uzatganda ko'zi yoshlarga to'lgan otamiz. Xush kelibsan jon qizim, jonimga darmonim qizim. Otasini erkasi endi mehmonim qizim.